Assalamu alaykum. Kitap o'qishmon beri avlodlar torbetiga xush keldingiz. Mikrofon oldida Nuriya Rahman. Qo'liqongni tart to'g'risida. Avtori marhum olim Abdushukur Muhammad Emin. Qo'liqongni tart to'g'risida. Bu ig'amlassa yo'pirmoqlaridan pul to'kiladigan, tikanlik daraxtdan boshqa hech narsa yildiz tartolmaydigan madaniyat cho'lligidagi hozirgi zamon afsonasi. Bu yuragi zargarining ertish o'chqida suvga aylanib, yaltirab turgan cho'qqa singib ketayotganligini sezib tursimu, nigohini soxta takalluf yo'pirmoqlari bilan bezandirib turgan shuhrat qahvaxonasida o'qilgan kechilik naqsha. Bu attirgul bargiga seg'iz tuproq chang to'zonlaridan laq surkalgan. Aql idrok aynikiga huduqqan talvining ig'ir mushtidan dast ketgan. Qiroatchi qorining ko'z qiri muqaddas kitob sahifalaridan lipapaga qachilangan oqchining vazniga seyrilib ketgan Tomus optipediki g'alit rivoyat. Bu kechisi qatl qilib, kunduzi g'ozi oshgan hiyligar Bagzodining qora qalbidan tamgan qora botqida bo'yalgan hiylali yog'liqini ko'ziga taqib olganligini unutgan Sabining qatilga agishib, yoqi yirtib varqirgan hamoqat nolisi. Bu yo'pirmoqlardan bo'ron soqqan, qo'vzoq postini eshak qachilagan, tuvini salabning qor so'qmoqlari bo'shatgan parvishsiz daraxtning begunoh yo'luchini besib elib, ado qilmoqchi bo'lgan pug'onidan chiqqanlik g'urur. Bu bir ofat, haqorat, ochliq, qo'rqish girdobida tamtirab huduqqan baxtsiz arvohning o'z taqdiriga iz besib ketayotgan Xubin tirik tushidagi Majnun perisidek asabiy tush. Bu Rustamning o'z dadisi Zalni to'nib elishdan ilgiriki, uning ko'ksiga qadab qo'ygan bahayvat xanjir. Bu gül bilan Nuruzning yuzlariga zanjiri to'ri taqib olgan daqiqalarda bir-biriga qarshi shiltishgan qilishlarining idroksiz sadosi. Bu xursinarlik yig'i, haqoratlik nola, shuningdek qaqoqlab anglangan kulki, o'z-o'zini qayta bilishning jimjit sukunati. Men o'ylayman, sog'lom badandan sog'lom aql tug'iladi. Millatimizning nodir gavdasi betoblik xastaklikdan xoli emas. Men o'ylayman, buzilgan muhitdan buzuqliq o'milab chiqadi. Millatimizning illiq qo'ynida yuqumlanish paydo qiladigan kasal sug'urlar yo'q emas. Men o'ylayman, aqlning bir qanoti vijdon, bir qanoti or nomus. Millatimizning aql egalari pok vijdonini ulug'lab, nopok qabohatni qamchilashni insoniy burch deb biladi. Bundaq o'tkir aql idrok munbirda suiqasd istikosining hiyla yilimlarida yamlangan ziyonkashlik da'volarining adolat muhri bilan pechatlanib, barqaror tepshidan iblisni xo'shal qiladigan fojialarning chiqmasligiga yana aql idrok, odil vijdon, ezgulikka bo'lgan ishonch, iymondan boshqa qaysi bir qudrat kapolat bera oladi? Adishib ishinib qilish xuddi bevosita amaliyotda, bevosita o'z ko'zi bilan ko'rib ishonishdek barqaror bo'lmasimi? Har holda ko'ngildan ko'zgacha do'lqin chechib turadigan ishonchdir. Bu insonda bo'lib turadigan bilish jarayonidagi
haqiqatga yondashgan g'ayri haqiqiy hodisa. U o'z-o'zini inkor va salovat qilishga tayyor bo'lgan suyumlik adishish. Men greklar darga esibatgan Sokratni, Qunduz hokimi darga asqan Mashrabni, Burhoniddin xo'ja chapqan Arshni, toz ma'zun bo'g'izlagan Abduqodir Damollamni, o'z xalqidan chiqqan dushmanlar yotlarga oldinib qatl qilgan deb qarab kelyaptimi. Yaqindala Qirg'iz, O'zbek millatlarining kalti to'qinishlarida o'z xalqiga hoy berganligi uchun Chingiz Aymatovni o'z millati orasidagi ba'zi kishilar millat xoini deb varqirashmadimi? Mana bular bevosita amaliyotda sinalmagan, ko'zining hech qanday shohidligi, mantiqining hech qanday g'ayri ziddiyatlik izchilligi, so'z harakatning hech qanday o'z-o'ziga mas'uliyatda bo'lmagan qora kalkini bo'lmaydi nima. Daraxtni uning o'z shexini sap qilib, ularning bir-biridan ayrilib turganligidan foydalanib vayron qilish mumkin bo'lganidek, aqlnimi gap so'z bilan, tafakkurni yolg'on yavodoq bilan shoh shexidan kaslib etish mumkin ekan. Hayronman. Shaytonmi Havva onamizning ko'ziga emas, quliqiga yolg'on yavodoq so'zlab, quloqni kirlashtirib, tunji gunohga boshlagan edi. Shu yiroq almisoqdan beri adashqanlarning ko'pi ko'zdan emas, quloqdan ketgan. Bu qorag'u quloq, bu ta'mni sezadigan tili, qattiq yumshoqni sezadigan tishi, cho'ng kichikni farqlantiradigan ig'iz bo'shliqi yo'q quloq, zarradan toki olamgacha bo'lgan hamma narsani shu peti yalmapla aql taxtiga yondashtirib qo'ydi. Quloq tufayli yiqilgan o't, etilgan o'q ozmi? O'ylab qoldim. Qo'lingni tart, tilingni tart, nafsingni tart deganlarni ko'p angladim. Ko'p kitoblardan takror o'qidim. Qo'liqni tart deyish bizga, musha avlod kishilariga qolgan ochiq hikmat nomi bo'lsa kerak. Qo'liqni tart, shu chaqdala iblis to'ziqi, kishilik kirlardan poklangan insoniy aql burkutning haqiqat durdonlari chiqindab turgan nijodiyat gulzoriga qarab suzuk tafakkur yangil badallari bilan ozoda parvoz qila oladi. Buning siz illat botqisidan o'milab turishing mumkin emas. Mana bu namlari oyoqlashgan qalbimdan tizilgan oxirgi qatralar. 1991-yil 9-oy Qashqar. Mikrofon oldida Nuriya Rahman. Kirishtirgan muzikani Dilfroz G'ani ishlagan. 2025-yil yanvar Janvada unga elindi.